Qaynonangiz sizni yaxshi ko'rishlarini 3 belgisini sanab o'taman. Birinchisi, uyingizda pilisos bormi? Uni maza qilib ishlatyapsizmi? Ishlatganingizda qaynonangiz jahllari chiqmayaptimi? Unda siz eng yaxshi ko'rgan kelinlarisiz. Lekin shunaqa qaynonalar ham yo'q emas. Uyida pilisosi bo'lib turib, kelini dangasa bo'lib qolmasin deb oddiy supurgida supurtiradigan qaynonalar ham bor. Ikkinchisi, ertalabdan, azonlabdan 4-5 dan uyg'otib olmayaptilarmi? Bemalol 7-8 da turyapsizmi? Unda siz eng baxtli kelinsiz. Chunki shunaqa qaynonalar bor. Kelini azonlabdan turmasa, choy tayyorlamasa, to'polon qilib janjal chiqaradigan qaynonalar bor. Uchinchisi, uyingizda kir moshina bormi? Qo'lingizda emas, kir moshinada yuvyapsizmi? Kir moshinada yuvishingizga shunaqa gellaringiz tayyormi? Unda siz eng sevimli kelinsiz. Chunki hayotda ko'ryapmiz, kir moshinasi bo'lib turib, qo'lida yuvdiradigan qaynonalar ham bor. Ha, aytgancha sizga yengillikni aytmanman-ku, EcoFresh brendining shunaqa mas firmasidan kir yuvish uchun shunaqa ajoyib gellar, hidi ham turli xilda. Sifati esa chet el mahsulotlaridan qolishmagan holda ishlab chiqarilayotgan ekan. Bemalol oq kiyimlaringizni ham, rangli kiyimlaringizni ham, qora rangdagi kiyimlaringizni ham yuvib ishlatsangiz bo'ladi. Sizlarga ham tavsiya qilaman, bitta olib ishlatib ko'rishinglarni. Men sizlarga profillarni atmetga qilib qoldiraman. Profillarga o'tib olib zakaz qilsangiz bo'ladi. Ha, yana bir gap, uyingizda shunaqa gellar tayyor tursa, demak siz sevimli rafiqayamsiz.